Xabaringiz bor, zo'ravonlikka qarshi 16 kun aksiyasi doirasida mamlakatimizning barcha hududlarida turli ma'naviy ma'rifiy tadbirlar bo'lib o'tmoqda. Ana shunday tadbirlarning biri kuni kecha Qumqo'rg'on tumanida o'tkazildi. Jarayonlardan muxbirimiz Sunatullo Jaylovov xabar qiladi. Xabaringiz bor, yurtimizda zo'ravonlikka qarshi 16 kun aksiyasi doirasida joylarda ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazilmoqda. Ushbu mavzuga doir navbatdagi tadbir Qumqo'rg'on tumanida bo'lib o'tdi. Qumqo'rg'on tumani mahalla markazida tashkil etilgan tadbirda zo'ravonlikka qarshi 16 kun aksiyasi doirasida zo'ravonlik himoya orderi, tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlangan xotin-qizlarga davlat himoyasini beruvchi hujjatlar haqida ishtirokchilarga batafsil ma'lumotlar berildi. Tuman ichki ishlar boshqarmasi qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor Elmira Polvonova tomonidan tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlanganlar hamda ularni himoya qilish usullarini hayotiy misollar orqali tushuntirdi. Boshqa qo'shnimizga, hattoki onamizga aytmaymiz ko'pincha gapni. Lekin maishiy zo'ravonlik o'zimizda har bitta oilamizda bor. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasining 2009-yil 2-sentyabr kunidagi xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi qonunning mazmun mohiyati ham aytib o'tildi. Qizg'in munozaralarga boy bo'lgan tadbirda ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi. Tashkilotchilar tomonidan mavzuga doir bukletlar tarqatildi. Sunatullo Jaylov, Otabek Ashurov, Zamin Online axborot tahlili dasturi uchun.